O'ylangan paytim o'zimni yig'layotganimni ko'raman. Men ko'rgan muhim tushimni hech qachon eslolmayman. Ammo nimadirni doim yo'qotayotganim hissi uyg'onganimdan keyin ham men bilan qoladi. seni isming Meni ismim Mitsuha. haqiqiy orzu o'zi nima? Bunday hislating borligini bilmasdim. Nima? Nima? Ay, nimalar bo'lyapti? Bo'lishi mumkinmi? Tushlarimizda u yigit va men. Iltimos, meni Tokioga kelishgan yigitga aylantir. Biz tanalarimizni almashtiryapmiz. Siz bog'lanayotgan raqam mavjud emas. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Hozir tush ko'ryapsan, to'g'rimi? Yo'q. Bu tush emas edi. En qadrlagan narsalar uyg'onganingdan keyin yo'qolib ketadi. Men nega? Kimsan? Men qaror qildim. Mitsuha bilan uchrashishga boraman. Dunyoni qayerida bo'lishingdan qat'iy nazar, seni nima bo'lganda ham albatta topaman. Shubhasiz, bu falokat 3 yil oldin yuzlab odamlarning hayotiga zomin bo'lgan. Kometa? Mitsuha, Yotsuha, Misubini bilasizlarmi? Misubi bu ip bog'lanishidir. Misubi bu odamlarni bir-biriga bog'lanishidir. Vaqt oqimi bu Misubi. Shunday qilib to'qilgan iplar bizga ne'mat qilib berilgan vaqt oqimini ifodalaydi. Xudoyim, agar vaqt rostdan ortga qaytsa, menga oxirgi imkoniyatni ber. Mitsuha, Taki, u kelyapti. xavotirlanma. Hali vaqtingiz bor. Demak, uyg'onganimizdan so'ng unutmaslik uchun kel qo'llarimizga ismlarimizni yozamiz. Nega bu yerga keldim? Bu yerga uni ko'rgani keldim. Seni isming nima? Isming nima? Taki, meni eslolmaysanmi? Men har doim nimanidir qidiraman. Bu tuyg'u meni anchadan beri azoblaydi. Men o'zi nimani izlayapman? Men izlayotgan insonmi yo makon? Men doim izlayman. Izlayman. Kimnidir? Hoy! Biz uchrashmaganmidik? Menimcha shunday. Ismingizni bilsam bo'ladimi?